Assalomu alaykum, yangiliklarning muxlislari. Bugun bizdan Radius haqida hujjatli film qildik. Qisqa metrajli. Videoga like bosib, kommentariyada fikrimizni yozib qoldiramiz. Telegram kanalimiz opisaniyada bo'ladi. Qani ketdik. Biz boshladik. Radius qanday kirib kelgan edi o'zi repga? Men keyingi videoda bojalar guruhi ham rep aytgan desam ishonasizlarmi? Yo'q, juda ko'p kishi ishonmaydi. Rep janrida, afsuski, u vaqtlar rep janrini juda ko'p kishi tushunmagan. Rep janrida bojalar ham ashula qilgan. Va bojalar bilan Radius fit qiladi. Notanish qiz degan. Ozgina 5 sekundus ham qo'yib beraman, eslab olamiz. Bu ashuladan keyin odamlar bu ashulani eshitib boshlashdi. Birinchi kliplaridan biri Radiusda juda ko'p kishi bilmaydi. Bojalar bilan fit qilgan va juda ko'p artistlar bilan Radius fit qilib tashlaganligini, chunki hammasi bir vaqtda boshlagan, Ziyoda, Oybek va Nigora, hammasi bojalar guruhi Radius 21 bir vaqtda pashta ijodni boshlashgan edi va bular hammasi bir-biri bilan yaxshi edi, yaqin edi. Va bundan keyin Radiusda alohida klipi chiqish kerak edi, ammo klipga katta mablag' beradigan insonlar yo'q edi, chunki rep janriga ishonadigan odamlar o'zi bo'lmagan shu davrlarda. Va Radius klip jarayoni, kimdirdi klipi syomka qilayotgan vaqti esa endi ozodman degan klipini olgan. Juda ko'p kishi negativ bildirgan, juda ko'p kishi tanqid bildirgan. Klipni ozgina tomosha qilamiz. Sen mendan judo, o'tmishdan sado, yangilar har tomon, jonginam tamom, unutasan meni, topasan o'zgani, o'zga bir kimsan, o'sha bilan baxtli, bu majnun seni silayli, короче, отвали, понятно, мне неприятно, сана ko'nglingga qarash, chunki chiqqanida radiusni juda ko'p kishi tushunmagan, qo'shig'ini ma'nosiga hech kim qaramagan, radiusni tekstlariga hech kim e'tibor bermagan, radiusni kiyimlari boshqacha bo'lgan, shu davrlarda odamlar rep kiyimlarda, rep janrida tushunmagan. Ya'ni Radiusga nisbatan negativ juda ham ko'p uyg'ongan va e'tibor tushib boshladi va Radius Qora Boomer degan ashulasini chiqardi. Ham ko'rganman, shun bola bo'lib men Jorsuda katta bo'lganman. Chiroyli emasman, kelishmagan qaddu qomatim. Qizlarga ne sababdan yoqaman men bilmadim. Kech bo'lsa ko'chaga chiqaman sochimni tarab. Kech bo'lmasa yuraman doim o'zimga qarab. Bu ashulasi plagiat edi. Plagiat nimaligini juda ko'p kishi bilishmagan. Serioganing Chorny Boomer degan ashulasidan plagiat qilib o'zbekcha qilib aytilgan edi. Nu Radiusga bu hech qanaqa udar bo'lmagan. Daje hozir ham hech kim bilishmaydi u haqida. 21 deganda biz faqatgina bitta ijodkorni bilamiz-da. Rahmatli bo'lsin, joy jannatda bo'lsin deb duo qilib qolamiz. To'g'ri, lekin o'zi aslida Radius 21 guruhga bo'lgan. Guruhga keyinchalik tarqalib ketgandan keyin Radiusni bir o'zi qolgan. Tushunyapsizlarmi? Jo'xor Zokirov deganda juda ko'p kishi faqatgina artist emas, ya'ni aktyor deb bilishadi. O'zi aslida artistlikdan boshlagan. Radius bilan keyinchalik fit qilganlarini juda ko'p kishi bilmaydi. To'ylar muborak 2-chi qism trek ham shu orada klipi chiqdi va odamlarga juda ham ma'qul keldi. Va Radius to'xtab qoldimi? Yo'q, Radius to'xtab qolmadi. Izidan Onajon degan klipni chiqardi. Va Sulton bilan aytgan, mana shu Sultonni haligacha hech kim bilmaydi, qayerda yashaydi, nima qiladi. Mana izlaganman, topolmaganman. No klip juda ham axoyani chiqqan, juda ko'p kishi klipni ko'rgan va daje yosh kattalarga ham klip ma'qul kelgan. Chunki qilib xatolar qilib zonaga tushib qolgani va ichkarida qamoqxonada qiynalganlari va oxirida onasi bilan ko'rishgani haqida bo'ladi. Klip juda ham ma'qul, ko'rmaganlar bo'lsa Radius kanalini ofitsialni tashlayman, o'sha yerda kliplarni ko'rishlaring mumkin. Radius juda ham ko'p ashrullar chiqarib boshladi va kliplar ham juda ham ko'p bo'ldi. Birinchi juda ham popularni bo'lib ketgan ashulasi monolog degan ashulasi Shakespeare degan. Bolalar Shakespeare monologda bilasizlar, Nigora, Oybek va Nigora degan artistni bilasizlar, shu bilan birga aytgan va izidan to'xtab qolgani yo'q. Feride degan ashulasi, drama degan ashulasi juda ham hit bo'lib ketdi. Hamma Radiusni shu timsolida ko'rib qoldi. Ya'ni shu timsol nima degani bu? Dramalar qiroli va drama va monolog bo'yicha faqat Radius shu yo'nalishda ayta oladi degan fikr bo'ldi. Nu bitta narsani bilishimiz kerak, Radius juda ham ko'p yo'nalishlarda ashula aytgan. Nu mana shu 3ta qilgan ashulasi hozirgi kungacha ham odamlar sevib eshitib keladi va juda ham hit bo'lgan va odamlarning qalbida haligacha mana shu ashula bor. Hozir juda ko'p yoshlardan so'rasak, yoki yosh kattalardan Radius desa, blyadi, pizdati monolog aytardi, da, pizdati dramalar aytardi. Endi qo'shiqlarini, hamma narsani bildik. Endi bilmagan narsalarimiz haqida bugun gaplashamiz. Radius intervyusidan qisqacha qilib intervyu olamiz va juda ko'p kishi bilishi uchun va juda ko'p kishi ko'rishi uchun muhokama qilamiz. Radius nimani xohlagan o'zi o'zrepdi?
ko'rdi, menga juda ham yoqdi. Ichida ko'p qiziqarli informatsiya, nima deydi, ma'lumotlar bor ekan. Menimcha shunda olib borgani yaxshi, Mirtohir. Qancha informatsiya ko'p bo'lsa, qancha ma'lumotlar qiziqarli bo'lsa, shuncha sayt reklamasi yaxshi bo'ladi. Men xursandman, tim bo'lib bugun ochilish, ofitsial ochilish marosimi bo'lganda omad tilab qolaman. Radios chiqqan vaqtda Uzreb saytlar bo'lmagan va 2006-yildagi intervyusda shuni xohlayapti-ku Radios. Mana shunaqangi saytlar, rep haqida, mana shu Radios ijodi haqida va boshqa reperlarda ham ijodi haqida chiqib kelayotgan yoshlarga mana shunaqangi yangiliklar saytlar bo'lishini xohlagan. Radios shu vaqtda daje tasavvur ham qilmaganki, mana shu 2024-yilda biz Radios haqida YouTube'da video qilishimizda, Telegram bo'lmagan, YouTube bo'lmagan, juda ko'p tarmoqlar bo'lmagan, faqatgina sayt va gazetadan odamlar bilishgan va televizor bo'lgan. Televideniya birinchi o'rindagi tarmoq bo'lgan. Va Radios bu faqatgina tarmoq bo'lishi emas va internet tarmoqlari ham rivojlanishini xohlagan. Anaqa, iltimos, menga O'zbekistonda reklama kerak edi, shuncha intervyu etdi deb aytib berasmi? Men sponsorlar bilan maslahatlashishim kerak edi. Men xoslashganim yo'q, to'g'risi. Просто men ertaga gap tegib qoladi-da, men kontraktim bo'yicha men sponsorimdan ana beruxsat, men hech qanaqa ana informatsiya berishga haqqim yo'q-da. Shu topikka tiqqan savol va juda ko'p kishi mana shu yerda intervyuni ko'rgandan keyin prodajni reper deb o'ylashi mumkin Radiosni. Yo'q, prodajni bo'lmagan. Radiosda o'zida mablag' juda ham katta bo'lmagan. Har bitta olingan klip uchun pul to'lash kerak. Har bitta yozilgan shul uchun studiyada pul to'lash kerak edi va shu vaqt Radios nima dedi? Men sponsorlarimdan so'rashim kerak dedi. Bu qiz Parizoda bilan Radios o'zi aslida fit qilmagan edi. Va buni fit qildi deb internet tarmoqlariga va ko'p yangiliklarga tarqatmoqchi bo'lishgan. Radiosni o'zi ham bilmagan bunaqa video chiqib qolishini, boshqa qilishini. Ну, men Radiosni prodajni reper deb bilmayman va televideniyani reper deb ham bilmayman. Radios просто o'zini ijodini yanada kuchaytirish harakatida bo'lgan va kuchaytirish uchun ular har qanday sponsorlarni ishlashga majbur bo'lgan. Kimdir misol ota-onasi boy bo'lgan bo'lsa, shu vaqtlar artistlar hech qanaqa sponsorsiz o'ziga xon, o'ziga bek bo'lgan. Afsuski, Radiosga taqiqlar bo'lgan. Mana aytib o'tganimdek, Radios o'zidan o'zi xohlagan insoni bilan fit qila olmagan. O'zidan o'zi xohlagan inson haqida o'zini fikrini bildira olmagan. Shu narsani hech qachon unutmang. Juda ko'p kishi Radiosda jonli ayta olmaydi deyshgan. Nu, Radiosda jonli aytgan videosini qo'yib bersam, siz bunga nima deysiz? Masofa bepoyon qo'shig'ini jonli ijroda hech qanday musiqasiz ijro etib beradilar. Tayyormisiz? Musiqani olib tashlaymiz. Marhamat, ketdim. Ishonaman, aytib aytsangiz. Lekin birdek tutolmaymiz mayli rahmatni. Ehtirosim mahsulidir ahli paymon. Ammo o'sha o'rin bir kun so'nar deydim. Bu to'qdagi meva rosa pishgandan keyin bir kun yerga shaf uzilib tushmoqdayim. Yashash uchun qasamlarni unutish lozim. Qasamlarga shosha-pisha ichamiz doim. Bu videodan ko'rganingizdan keyin shunaqa taassurot paydo bo'ladiki, demak, hozirgi kunda topuvi artist bo'lib ketganlar shu vaqtlar radiosda ashulasini va radiosni eshitib va radiosga muxlis bo'lib yurganini ko'rasizlar. Radios 21 просто так oddiygina reper bo'lmagan. Shu narsani bilishlaring kerak. Juda ko'p kishi radiosdan fit qilishdi, ko'tarilishdi. Mana Ulug'bek Rahmatullayev, Ruxshona, juda ko'p artistlar просто так o'tirib endi karyerasini boshlagan davrlar bo'lgan va Radios shu davrda top uruvindagi reper bo'lgan. Hozirda biz Radiosni qilgan xatolari nima, Radiosni balki plagiat qilganlari nima, biz Radiosni qilib ketgan ishlarini eslaymiz. Radios haqiqatan ham legendarni repermi? Da, haqiqatan ham legendarni reper deb men hisoblayman Uzrebda. Radios qilgan ishlar va Radios qoldirib ketgan ishlar va Radiosni hozirgacha muxlislari borligi bu meni juda ham xursand qiladi. Men o'zim ham Radios qo'shiqlarini juda ham sevib eshitaman. Chunki Radios bizga juda ko'p narsa qoldirdi. Radios Uzrebda rivojlanishini xohlardi. Faqatgina o'zim bo'lay degan fikr emas, va boshqalar ham bo'lsin, saytlar ochilsin va boshqa reperlar ham bo'lsin, kontrakt degan narsalar bo'lsin. Shu davrlarda o'ylab ko'ring, 2007, 2008, 2010-yillarda reperlarga kontrakt beradigan umuman pashti yo'q edi. Nu Radios rep aytib o'zini ko'rsatib hamkorlar topdi va sponsorlar topib olgan. Shu davrlarda bilasizlarmi, sponsor izlagan artistlar qanchadan qancha ko'p bo'lgan. Hozir ko'p ko'rgan artistlaringiz, juda ham ko'p ko'rgan artistlaringiz shu vaqtda Radiosga kerak bo'lsa, dastxat so'rashgan, Radiosdan kerak bo'lsa, rasmga tushishgandir. Radiosdan kerak bo'lsa, birda bitta dasturxonga o'tirib
fit qilishni xohlagan artistlar ham bo'lgan. To'pingiz siz ko'rib yurgan hozirgi kunda artistlaringiz. Da, juda ko'p kishi xohlamaydi. Da, juda ko'p kishi istamasligi mumkin bu haqida aytishdi artistlarda. Chunki meni obro'yimga putur yetadi deb o'yladi. Lekin radio otkrovenni bo'lgan hech qachon odamlarni aldashni istamagan va doim to'g'ri gapni aytishga harakat qilgan. Men nima deb qolaman? Radio to'g'ri hayotda emas, radio olamdan o'tganiga ancha yillar bo'lib ketdi-da. Olamdan o'tganiga juda ham ko'p vaqtlar bo'lib ketdi. Nu, radio stashullari biz bilan haligacha bor va keyinchalik ham bo'lib qoladi degan umiddaman. Siz nima deb o'ylaysiz? Radio 21 legendarni repermi yo'qmi? Nima deb hisoblaysiz? Kommentariyada fikringizni yozing va ko'rishguncha do'stlar.